O'zbekiston ekologik partiyasi tashabbusi bilan hamkor tashkilotlar ishtirokida O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 30 yilligiga bag'ishlangan Bo'ynoqqa madad ekologik xayriya velomarafoni o'tkazilmoqda. Xayriya va homiylik mablag'lari Bo'ynoq tumanidagi Ali ovulni obod qilish, hududdagi sug'orish irrigatsiya tizimlarini yaxshilash, aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash muammolarini hal etishga yo'naltiriladi. Mamlakatimizning barcha hududlarini qamrab oladigan mazkur velomarafon 21 may kuni Andijon viloyatining so'lim go'shalaridan biri, Xonobod shahridan start oldi. Tadbirda qayd etilganidek, so'nggi yillarda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan Orol bo'yida keng ko'lamli loyihalar amalga oshirilmoqda. Birlashgan Millatlar tashkilotining bosh assambleyasida Orol bo'yi hududini ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududi deb e'lon qilish to'g'risidagi maxsus rezolyutsiya qabul qilindi. Ushbu rezolyutsiya Orol bo'yi hududini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish, u yerdagi yangi loyihalarni amalga oshirish, boshlanayotgan ekologik velomarafon ayni jamoatchilik e'tiborini, ayniqsa yoshlarni mana shu ekologik muammolarni yechimiga qaratishdan iborat. Ta'kidlash kerakki, ekologik velomarafonda professional sportchilar bilan birga yoshlar aholining keng ishtirokini ta'minlash, joylarda konsertlar, taniqli sportchilar, madaniyat xodimlari va olimlar ishtirokida davra suhbatlari, uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Bundan tashqari, velomarafon ishtirokchilari uchun Andijon viloyatining diqqatga sazovor joylariga sayohatlar tashkil etildi. Ko'taringi kayfiyat hamda yuqori saviyada o'tkazilgan tadbirda g'oliblar diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Velomarafon davomida tashkil etilgan ko'ngilochar dasturlar tashrif buyurganlarga yuqori kayfiyat bag'ishladi.